Mana bu ko'chalar. Tosh ko'cha, asfalti yo'q. Uni yig'lab aytmasa ham bo'ladi. Mana xalq. Ko'ringlar, Erkin Alimovni qo'l ostidagi ishlaydigan amaldorlari. Bularni gapirsa, bizlarni yomon ko'rishdan boshqa ishlari bo'lmayapti. Lekin men chiqaraman. Bu narsani chiqaraman. Men 10 yildan beri bular jonimdan o'tkazgan bular. Men bulardan ota dunyo emas. So'ragan bo'lsam, o'zimni haqqimni so'raganman, ish haqqimni boshqasi so'raganman. Hamana raisimiz Ipaqaga keldi. Mana bu ko'chalar. Bu qachon, bu qaysi yillar bu asfalt bo'ladi? Mana ke, ko'ringizlar, sizlar. Suv daji, suv yo'qligi, suv muammosi. Mana bu ko'chalar. Qarang. Nima qilishim kerak? Men bunda ko'z yumib qarab o'tira olmayman. Mana ko'ringlarki, bu ko'chalar qachon asfalt bo'ladi? Qachon bizlarga bizlar odam o'rniga ko'ri bir suvlarni jo'natadi, na ariqqa, na ichiydigan suvlarni pulimizga sotib olsak. Mana ko'ring, mana bu yerga bir onaxon turadi. Bu uyini necha bora xariza qilgan, shipirlashi, boshqasi. Remontini odam tashab bering, boshqa narsalarni olganman deyman. Mana ahvolini ko'ryapsizmi buni? Mana ko'ryapsizlarmi ahvolini? Mana ko'chalar ko'ringlar. Bu ko'chalar ko'ringizlarki, agar men chiqarayotganim noto'g'ri bo'lsa noto'g'ri deb aytaveringlar. Men negativ gaplaringdan naboroti kuch olyapman. Mazza qilyapman. Chunki men o'zim o'ylayotgan yo'q, xalqimni o'ylayman. O'zimni vatandoshlarim, o'zimni Surxondaryo saytovot tumani yashaydigan chang to'polondan qachon bu Erkin Alimovni hokimimiz, shaxsan hokimimizni zulmlaridan qachon ozod bo'ladi bu? Mana o'zbek xalqimiz. Biz yo nima deydi, bir Rossiyaga yo bir yovoyi bir nimaga yashamayapmiz. Yo bir chet davlatda yashamayapmiz. Bu o'zimizni, Xudoga shukur. Mana prezidentimiz yangidan yangi farmon berib ketishyapti. Qanchadan qancha pul ajratyapti beva bechoralarga, qashshoq oilalarga. Uni biri ham bo'lmayapti. Qaysi birini gapiraylik? Qaysi birini? Ko'rib ko'z yumib keta olmayapman men. Bundan buyog'i ham dalshi shu. Dalshi mana shunaqa tosh. Mana tosh ko'chalar. Na asfalt. Mana qaranglar, bular ham shu. Ko'rib tomosha qiling. Mana ke. Chiqarishga majbur bo'laman. Ariqlarga suv yo'q. Ichiydigan suv kranlarga kelmayapti. Katta hayhotda vodozabor nimalarimizni, temirlarimizni kesib olib ketdi. Ichiydigan suvimizni pulimizga sotib olyapmiz. Bu yashash, bu Kamchatka, bu nima deydi? Biz bir tupik joyga turibmiz, mana tupik joyga. Mana bir tupik joyga turibmiz. Mana bizni tupik ko'chalarimiz. Shaxsan o'zimni ko'cham mana. Bobo yurt ko'chasi. Ko'rib tomosha qiling. Mana ariqlar. Ariqlar xohlaganini qozigan. Mana tosh ko'chalar. Ko'ringlar. Qachon bizni ko'chalarimizga asfalt yotqizib beradi? Qishda kunida bolalar oyoq kiyimlari suvga botib, rasvosi chiqib keladi. Ko'chalarimizga svet yo'q. Mana svet yo'q. Hatto mana bir qarindoshimda stolbasida bitta svet bor. Bo'lmasa ko'chamiz zim-ziyoh qop qorong'i. Ko'chalarimiz qachon bir yorug' bo'lib, obod qishlog'iga kirilgan, lekin o'shani biri ham bo'lmayapti. Mana как будто Kamchatka tupik joyda turibmiz bizlar mana. Chiqarsak men bolalarim uchun mana shu qo'shni nima deydi, qo'shnilarimda bolalari uchun toza joyda, yaxshi joyda kiyinib yashab yurishlariga nima yetsin deb o'ylayman. Misol uchun
Mana musurlar ko'ring. Voy bu musurlarni. Ko'chamizdagi musurlar qarang. Mana bu musurlar. Как будто тупик, да? Мана, кури. Мана, кури. Чоро топады мы, топмайды мы? Или тохтамай мы? Кучаларымыз асфальт бульшларына хохлеймы?